Premium sifatda, zo'ri bo'lsin, issi bo'lsin, qalin bo'lsin degan mijozlarimiz uchun qaranglar, Bagozzadan bo'ladi. Qalin, плашовка li, yaqalari натуральный нойка bo'ladi. Adam ishonmasangiz, tekshirib keyin pulni bersangizlar ham bo'laveradi. Кожа bilan kombinatsiya qilingan, плашовка lari стрейч li bo'ladi. Hamdasa suv o'tirmaydigan bo'ladi. Kisalari shunday yonboshdan qarang, kisasi bor, magnitli. Tiylari резинка li bo'ladi. Endi buni ichine keladigan bo'lsak, qarang замок ishlashini tuya yungidan bo'ladi. Qarang, bu issiqqina tutadi-ku bu. Ichini astarlari, brendlari tushirilgan. Arkalarında кожа lar bilan kombinatsiya qilingan. Однотонный, скромный. Темно-синий цвет i, qora цвет lari bor. Размер larine keladigan bo'lsak, 48 dan 56 gacha bo'ladi. Shuning zo'r kurtkalar kerak bo'lsa, albatta Khalili Xorazmga murojaat qilaverasizlar.